Bolalar varraki qo'lini nima qilyapti? Qani millionerlar, assalomu alaykum. Ha, bu yoqqa ajrashib kelish kerak. Gulim ekan. Hozir bunaqa davrmasin. Loj borsa siyosatkarlashmanglar. Poytaxtimizda soat 2:00. Ey, kelin obot. Voy, voy, voy. Bilmagan ekanman, ildiz ostida bitta qizim ham ketgan ekan, afsuski. Qatti ishtiyasi oliy ma'lumotli rais. Ay, dunozoqa men qarang, bu yomon yiqildimi? O'shanga belim qirtilatib qo'yini. Ey, ey, ey! Korrupsiyani zot halol. Hayollarimda qolib ketdi, bo'ptimi senga? Ekkancha esimdan chiqib qopti. Homiylarimiz lazzat hamda Pepsi savdo belgisi.